Tarixsiz kelajak bo'lmaydi. O'tmishni chuqur anglash bugunning istiqboliga parvozdir. Ne tilsimlarni o'z bag'riga yashirgan. Azim Sirdaryoning 10 qirg'og'i bo'ylab joylashgan. To'raqo'rg'on tumanidagi Axsikent yodgorligi Farg'ona vodiysining qadimiy poytaxti sanaladi. Mana biz muqaddas qadimgi Axsikent xarobalari ustida turibmiz. Mana ko'ring, tabiatni o'zi, hozirgi yodgorlikni o'rab turgan tabiatni o'zi bir mo'jiza. Chunki bu yerda o'sha bu Axsikent yodgorligini qadimgi Farg'ona shahrini eradan oldingi 3-chi asrda qurilgan bo'lsa, undan to milodiy eran 9-chi asrning o'rtalarigacha Farg'ona deb atalgan, undan keyin Axsikent. Shu shaharni xarobalari va Axsikent yodgorligi o'z vaqtida o'rta asrlarda 400 gektardan ziyod joyni egallagan bu shahardan hozir hammasi bo'lib 70 gektar joy qolgan xolos. Chunki vaqtlar o'tishi bilan bu mo'jiza muqaddas Sirdaryo, o'sha azim daryo o'z ishini qilgan. Chunki yodgorlikni yillar davomida daryo o'ng tomonini yuvib-yuvib juda katta joyini 30 gektardan ziyod joyini yuvib ketgan. Lekin shunga qaramasdan ba'zi har qalay shaharning asosiy markazi. Ilohiy, ya'ni osmondan tushgan qanotli otlar bor degan rivoyat bo'lgan Xitoyda. Chunki Xitoy shu otlarga egalik qilish, ya'ni otlarni qo'lga kiritishga harakat qilgan. Shundan keyin Xitoy imperatori bu otlarni qo'lga olish uchun, kiritish uchun bu yerga elchi yuboradi, bir necha shartnoma tuziladi. Shartnomaga muvofiq farg'onaliklar ot beradi ularga. Keyin o'zaro aloqalar boshlanadi. Shundan boshlab Buyuk Ipak yo'lini doimiy qatnovi yo'nalishi boshlanadi. Bu butun tarixda shu ma'lum va mashhur. Ta'kidlanganidek, ushbu shahar miloddan avvalgi 3-2 asrda qurilgan bo'lib, 20 metr qalinlikda, 20 metr balandlikdagi mudofa devorlari bilan o'rab olingan. 40 gektardan ziyod maydonni tashkil etgan.
Milodiy eraning 8-asrlarida arab tarixchisi Taboriy Farg'ona shahrini birinchi bo'lib tilga oladi. 9-asrning birinchi yarmida Ibn Xordad Bex bergan ma'lumotlarga tayanib, Farg'ona shahrini Axskent yodgorligi o'rnida bo'lganligi ilmiy asoslangan. 9-asrning 2-yarmidan boshlab qor tomdan kurasa kechgacha olish kerak bo'lgan. Chunki olmasa jarima soladi.
Biz turkiyalik sayyohlarmiz. Qadimiy yodgorlik haqidagi ma'lumotlar bilan yaqindan tanishishga harakat qilar ekansiz. O'tmishda Farg'ona vodiysining poytaxti gullab yashnagan. Rivojlangan davlatlar bilan aloqalar mustahkam yo'lga qo'yilgan. Bu yerda yashagan hunarmandlar tayyorlagan buyumlar e'tiborsiz qolmagan. Shu bois ham Buyuk Ipak yo'li orqali savdo-iqtisodiy aloqalar uzoq yil davom etgan. Dunyoga mashhur Axsikent tarixi, u bilan bog'liq ma'lumotlar har qanday sayyohlar e'tiborini tortishi tabiiy. Masalan, inshootlar qurilishining o'ziga xosligi bugungi shaharsozlikda ham ahamiyatga ega. Ko'rsatuvimiz avvalida ta'kidlaganimizdek, tarixsiz kelajak bo'lmaydi. O'sib kelayotgan yosh avlodni muqaddas tarixiy merosimizni asrab-avaylashga o'rgatish, boy moddiy va ma'naviy boyliklarimiz haqida to'la ma'lumotga ega bo'lishlarini ta'minlash, bilimlarini mustahkamlash vatanimiz taraqqiyotida katta ahamiyat kasb etadi. Bu borada yoshlarimizning intilish va izlanishlari, ishtiyoqlari har qancha e'tirofga loyiq. Buyuk Ipak yo'lining Farg'ona vodiysidagi chorrahalaridan biri hisoblangan va aynan Buyuk Ipak yo'lidan qatnab turuvchi savdogarlar ushbu joyga kelib, o'zlari hordiq chiqarib, bemalol dam olishlariga imkoniyat sharoitlar yaratilgan. Bu yerda katta ishlar amalga oshirilmoqda va shu ishlar qatori qazishma ishlarini biz bu yoqda ko'rib turibmiz natijasini. Turli xil bu yerda yodgorliklar birin-ketin ochib borilmoqda. Kundan kunga biz qanday tariximiz borligi haqida kundan-kun o'zimizdan ma'lumotlar olib bormoqdamiz. As you know, Axsikent was found. Men Axsikent ochiq osmon ostidagi muzey haqidagi mulohazalarimni ingliz tilida aytmoqchiman. Axsikent Farg'ona viloyati markazi poytaxti sanalgan. Xabaringiz bor va alohida ta'kidlamoqchimanki, Axsikent yodgorligi prezidentimiz ko'rsatmalari va tashabbuslariga asosan yangidan kashf etilmoqda. Biz ko'pincha to'garak mashg'ulotlari, tarix darslarimizni mana shu yerda o'tkazamiz. Isoqxon To'ra Ibrat nomli xorijiy tillarga ixtisoslashgan maktab o'quvchilarimiz 7 tilni mukammal o'rganishga harakat qilmoqda. Aytmoqchimanki, bu yerga kelayotgan sayyohlarga mazkur yodgorlik haqida tanishtirib, ma'lumot beramiz. Bundan faxrlanamiz. Chunki bu ochiq osmon ostidagi muzey bizning ajdodlarimizning yuksak salohiyat madaniyati bilimidan dalolat beradi. Ularga munosib avlod bo'lish har bir yoshning burchi deb o'ylayman. Biz hozir Axsikent arxeologiya yodgorligini Sharqiy Shahriston qismida tadqiqot ishlarini davom ettiryapmiz. Bu yerda pishig'ishdan qurilgan, yaxshi saqlangan, alohida bir me'moriy uslubda bunyod etilgan ikkita burchaklari yaxshi saqlangan, o'ziga xos uslubda oziq-ovqat saqlash ombori vazifasini bajargan inshoot qoldiqlarini o'rganish jarayonida tadqiqotlar olib boryapmiz. Inshoot asosan pishig'ishdan qurilgan, pishig'ishlarning mustahkamligi juda ham yaxshi. Alohida bir xumdonlarda yaxshi pishitilgan loylarni pishirish holatida bu g'ishlarni ishlab chiqarishgan. Undan tashqari oshxona sopol buyumlar juda ham ko'p topildi. Shulardan biri mana shu foydalanishgan asosan sirsiz sopol idish, lekin bu sopol idishni yasalishi hamda uni qanday vazifani bajarganligini bajarganligi bizga qiziqarli ma'lumot beradi. Bu sopol idishni biz dasturxon deb ataymiz. Sababi tepasida mana alohida bir meva chevalar qo'yish uchun bir kichkinagina ajratilgan qismi bor va atrofida yana qandaydir o'sha mehmondorchilikda yoki birorta bir yemishlarni qo'yish uchun alohida yana maydonchasi bor sopol idish bu va uni o'yma naqshli mana doira sifat naqshlar bilan bezatilgan juda ham bir bejirim sopol idishlarini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari
juda ham katta oziq-ovqatlarni, don yoki bo'lmasam boshqa mahsulotlarni saqlash uchun katta xum qoldiqlari ham topildi. Bu xumni tagi qismi. Demak, bundan ko'rib turibmizki, bu alohida bir o'ziga xos kattaroq hajmga ega bo'lgan xum bo'lishi mumkin. Buni endi qolgan qismlarini topib tiklanadi. Ta'kidlash joizki, prezidentimizning bevosita tashabbuslari bilan har 2 yilda ochiq osmon ostidagi muzey Axsikent yodgorligida o'tmishga sayohat deb nomlangan xalqaro festival o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Festival 2021 yilda ilk bor tashkil etiladi. Shunga asosan yodgorlik yaqinida bunyod etilishi ko'zda tutilgan majmua loyihasi tayyorlandi. Bundan kutilgan maqsad yoshlarni vatanga sadoqat, o'tmishga, qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalashdir. Zero asrlardan sado beruvchi ma'naviy boyliklarimiz ana shu jihatlari bilan qadrli va bebaho sanaladi.